кетилеткен болуп кетти. Биздин жыздакыбыз умуман беспредел болуп кетти. Жоюңуз болсун тегинмең деппиз. Жок, бузасалар депти. Үйүмүздө турган машинабызды сотуп, окулепбиз да бекка. Хоким бизге эшитмептилер, жиноий жоопкерликти ортамысылар дейдилер. Бизге кур дейилгенден кийин курулду шу нерсе биз жиноятчы эмеспиз. Группа ташыйбыз дейди. Хаммен жиноий жоопкерликти ортамыз дейдилер. А конуну ишлеп бизге бизге хамма нерсебиз хужжатыбыз болса, яңгы буткалар, полный бузуп ташлаган севит. Махсулотлар кучада сотулупту, жерде сотулупту. Халкы эм нисбатан бул нохаклык үзүгө ала коймокчу эди. Бир пичок алып үзүн соймокчу. Эктеси полиция болуп кетти мана тиз жордам алып келиптилер, давлинасы ошуп кетипти. Буга илтимос кыламыз силерден, президент бабамыздан эм илтимос кыламыз. Бизге тадбиркорлорго жордам берсин. Жордам берсинлер, хоким бабамга эм айтыңлар, бизге жордам кылсынлар, бизди дүкөлөрүбүз оптошумасынлар. Şu bozorda işlesinler mi? O sile nima muammo bo'libdi? Şu yangi qurgan butkachamizni olib tashlashmoqchi da o'zi hokim qaror berganlar. Qaror bergan. Ko'ringlar deb. Yo'q, yo'q. Og'izaki aytganlar lekin. Bizga yozma ravishda qilib bering. Bizga ishonmaymiz. Bu ertaga buzilib ketishi mumkin desak ham quloq solmadilar-da. Yo'q, qurover hammasi fabrikasi borodam, ishlab chiqarishi borodam qurursin degan biz o'shanga qarab hujjat dokumentlarimiz tayyorlab keldik. Keyin bozorkon bittadan joy berdilar, hammamiz qurdik. O'zidan o'ziga qurilgani yo'q. Qancha xarajat qilganmiz o'zi buyoqqa. O'zi bizni eshitmayaptilar hokim baba. O'zi eshitmayapti. Yo'q, eshitmayaptilar-da. Sizchi? Bizlar ham tadbirkor biz 5 yil, 6 yildan beri tadbirkorlik qilaman. Man hozir birda ikkita intijiy firmam bor. Ikkita firmangiz? Ikkita firmam bor. Bittasi qizimning nomida, bittasi o'zimning nomida. Qizim kollejni bitirgan uchun MTS kreditlar olib boshlagan biza. Uni arendaga ham arenda ham bozorga ijara to'lab qiynalib ketdik. Keyin o'zimning nomimda firmamga shu yerdan yengil konsultatsiya joy beryapti deb biltirdan beri hokimiyatga qatnaymiz. Lekin kisek qassobga joy bergan ekanlar. Biz ham navisda savdo qilaydik 2 yil 3 yildan beri tashqarida. Keyin bizlar ham o'shanga qarab butka qurib oldik. Yengil konsulga joy bering desek, joy yo'q dedilar, faqat bozor bilan dedilar. Hozir bozor hududiga kiradi, bu joy. Ha, keyin ijara qilinglar dedi, bozor bilan ijara qildim. Ijara shartnomalarimiz bu 2020 yil. 2020 yil noyabrda. Noyabrda qurdik. Keyin dekabr, noyabr oxirida qurdim. Dekabrda bir oy hukumatga qatnadim. Ijara qilib beringlar, ijara qilib ber. Soliqchilar keldi, bozordan chiqib ketib. Mani ano qil, men chiqmadim, lekin ijara qilib beringlar, men ijara bilan o'z hisobimdan qurganim uchun savdomni to'xtatmayman dedim, savdo faoliyatimni deb. Shuning uchun hozir sizlarga 1 yillik ijara shartnomasi yo'q. 1 yillik ijara shartnoma qilib berdi menga. 2020 yilga ijara shartnoma qilib berdi. Faqat 2ta odamga. 2ta odamga qilib berdi. Biz lekin biz 21tamiz. Hozir siz ijara shartnomangiz bo'lsa ham buzishni so'rash. Ijara shartnomam bu, buzinglar debdi, bekor qilib tashlaymiz debdi. Ha, bekor qilishga sabab nima ko'rsatishdi? Sabab noqonuniy qurgansizlar dedi. Keyin men aytdim, nima uchun noqonuniy bo'ladi? Mana hamma quryaptiki, 2ta 3tasiga qaror bergan. Men bularga qaror berib bizlarga bermaysizlar dedik. Ijara qildingiz bozor bilan dedik. Buzmayman dedim. Tavuq o'zimiz yetkazib, o'zimiz sotayapmiz hozir. Lekin 1 yildan beri joy so'rayapmiz, joy bermanglar. Tavuq xonaga ham joy berganlar emas. Biltir ochdim shu firmani, o'qish halol parannani. Biltirdan beri sarson bo'lib yotibmiz. Ijaraga boqib yotibmiz tavuqlar, odamlar kida. Siz ham shu yerda tadbirkor? Biz shu yerda tadbirkorbiz. Biz o'zi magazinni olib, ijaraga turib, o'zimizni o'zimiz qoplash uchun, o'zimiz mahsulotimizni sotish uchun biz mana u Rayxona degan ayolni magazinida ijarada turardik. Lekin u shunday keldida, yo'q, meni ukam tavuq sotadi deb dedi. Bizni chiqarib yubordi bir kunda. Biz MCG, biz 3 yillik MCG korxona yetishtiramiz, sotamiz, suyamiz. Biz noldan, noldan boshlaganmiz. Ham ijara, ham arenda, ham svet to'lab ham bizni ko'chaga chiqarib yuborishdi. Biz ko'chada turdik. Ilosizlikdan qarasak, quryapti, biz ham qurdik. To'g'ri, bizga hech kim hech narsa degan yo'q. Qurdi, shunday qaradim. Biz ham quramiz, biz ham haqqimiz yo'qmi? Biz ham ko'chada savdo qilamiz. Tavuq mahsulotiga ko'cha umuman to'g'ri kelmaydi.
تاو مسلوت سوغ دیاش کرده پنابولش کره تیز عینی دیگر سوغات مینوتی که خریدگان نرسه بو اونو کم چونه اونو خم مجدی اخش بلاد با کوچله بس چنین چون اوزم از کردی این بس خواز خاکم اگر التماس خلیب بس کردی گیند نمکلیلیک قربوگان بس خواز بس گه اول اصل دیپت بس میخناتم بس چنچه لی برپول ماسک بس 35 میلیون خارجت خیام بس خار بر دوکانگا من خم مس پول میخنات پیش نتیر بس دولت تن برسون پول سوراگانم زو 3 سال ما بین دا بازار کم آل مشاورگا بس بروردی جا قبیرین التماس جا قبیرین نتیجه یوق این خورگانم از دنکی اول سند بترکت بس نمکلیلیک و کرلش جرایان دی چکی میت مادم کرلش جرایان دی چکی گایو کردلا هم ماس کلیب کورب کورب گیت شخصا ما ازم تورت بردم حکمیت که از قرار کدیگان گا چراشتم حکم گا کرگز میدلا قبولی گا کلین دلا عریزه لبلم روجت قلدیک لیکن عریزه لارمزم نتیجه یوق هیچ نرسه جواب خط یوق لیکن بزرم سلام شوید سلام لاسپون بز ایده دولتان کریدیت آلب بیا تا یکش درامز دن. بیرد مثلا نکار بزرگ دیگه میشه کردیت لارز دیکین کیمی بپیره. شنگا اول نپس هم ما مزمن تاش خردا. یوپل مگان ما مزدا اونز یوگه کیو تک کردیت چلار. بر خفته بازار یوپ خطرد. کارانتین دیشته. حالا کن کارانتین. شنچا کی 15 کن. یوک شنچا کی توزلاش. رسمی اچیلی بودم نما بودم ولی میگم 15 کن بازار یوپ لد. فعالیت اختراعات لد. کردیت لار طول مگان ما مزدا یوگه کیلد. تو فیلم اگه پرنداش لیگه داد، پریزنتم سومانه کینیلو چی بیرون تاد برکور لگه، لیکن تاد برکور لان خس خویل هست. شونا که گاب بوم است، بس شون چه میلیون گه یکی ما بته تاد برکور کلیم، از من چه میلیون لپرکیته دگانی، از من دو از من که کردرو همیم از. بر خفته ما باین داد جرایان کیت تشتران نمی، هیچ کم کلیم یکش تریلر دماده. کیت کو شون چه آدم کلیب تکرات حکمیت که گیت مانه میشه خبر. این بته بگن نکی سبب باش خدیج کوچر از خوب اول کوچر یک حال خبر آل نبود بذار جوی ده حال خبر میده بذار ایت جوی بیرون دیدیک خوکم باور دیدیک مایل شور است اما شون دیو بر اوشه که اون نتام بذم میذک یا ازول کیزل بذارن دیپت آذر ازول که ابز میخنات بذم مبل است مال خزخت نمیدم میخنات این دیپت بذ دیپت بذم مثلا دیپت آذر بذار تاشیم هم ماسن دیپت ما یوست آدم لام بذار تاشیم هم دیپت میخنات بذم نم مبل آد سک مال خزخت نمیدم دیپت بس شپت که چه کوچیله درست لذا سوتی یورد. بریش تاو درست لذا سوتی مولانه موزش چنی. بر ایکی که چه بازور دا اوترامز من آشه. بازار میکنم، بازماس میکنم دب ده. خورک اوترامز. تاد بر کارلا خورک بازور دا اوترامز. من از قسم من کردیت خنده تولیم. بیشتر بولم بور. من ایده اوزم باقما. اولت میگن تله باقما. خزم سوت آرد. راست لذا منش همه تاش خر لذا چند چند سوتی یورد. جوی بیرون جوی بیرون سه بیر میل. اوزم از من ایند خورگانم ازن کی ایند از عایت هبت. بز دو دیپت. بز نمی بزنم سه بزه سندیده. ابز دشون چه حرجات میسکی شد؟ یه بی جوی بیرام زد. اول عایت مال جوی بیرین. بز منشون وار اوشه کشون دیو. اونا تیلیک تک اونگیم کم میپت. بزی باب چک تاشی دیپت. بز نمی آخول ایند. نه یوردن بیش لان سوریم زینده. من 2017 یل دولت کردیت ولی بزرگم اولای کورخانه چتی پرندهچلی محصولات لاره. من پرندهچلی محصولات لارم من 3 میلیون دادم 5 میلیون که چه ایت خزامس 30 کلی 35 کلی گوش محصولات لارم بلند شکل دادم از اولای مز بلند ولی چه کامز بلند شن ارخاست نه روز گرتی برد دادم از من کیلا من ده بزرگ از محصولات لارم ده اول بسطر لگه بیرو کیت دم دورس ده مثلا اول بسطر لولش کنن که بزگه پلو مز وقت دقت ترش میت که مزقینا لپس اوش مخصوصت مز یا نه اون که جوجه ولش مس کنه اون کم بیش کنه که یا نه جوجه تشرش مس که پریزیدنت مس کیچم روشت لردن مدد له تدبیر کرلی روشت لرله نرخ نواد شاده اگر تدبیر کرلا کوپی سر رقابت لر رقابت لشه نرخ نواد شاده خود خنده من خدا نرخ نواد شاده یا خنده رقابت لشم مس این دم جوجه باخش نه ساوب کیت پلی کریزیت بور مجبوره یا نه باخته چون که من پلو مد بازار دان یخ بولال میپن خیتار شون چی منم سورادم فکر نه من گیم یه بیرون جای بیرون من ات بر تاو محصولات لارین سوت دب کورساتی منم تاو محصولات لارم دسوت دب سورادم که این خارسم برکن کیسم اکتاد دکان تو رفته اکتاد دکان دات رفته یعنی دکان لقویش تو باش لشته که من دم اول دکان لقویل ابت از نشت خوشک بولاده صادق سک بولاده میتونم ها خوکم با کیل دل کورشت منشون دیگه قلم منش اکتاد دکان گوش خب برخیل د چرایل قلم من شیردن یعنی دکان خروش لاریم ممکن خروی لاده رخصت بیرد دیشته شبلا هم همس کیل بازار کنگ دکومنت لارم از توپ شدیک سوراده هم ما اوش اویلا وی کار خونم خصوصی تدبر کرم ام چیز جمع مسئله چیکار کن جمعیت من نمالاریم بوسه آب کلیلا آب همه توپ شرسن آنشون ده مل جلب کیل
qurib joylashvalinglar deyishdi. Keyin shunga qarab joylash. Emasa, mana bozor necha yil bo'libdi ochilganiga. Hech qaysi tadbirkor yuragi botir bo'lib, o'zicha betdan hech qayerdan do'konda hech kim o'zicha qo'yib olgan joyi yo'q. Shu vaqtgacha. Значит, nimadir turtki bo'ldi. Mana shu yerdan qurilsin, yo'q qo'yilsin degan gap bo'lgandan keyin hamma qo'ydi. Bo'lmasa hech kimda o'zicha kelib, bu davlat yeri, bozor hududi o'zicha hech kim qo'ya olmaydi. Endi hozir shu kattalarimiz hech qaysi bo'yniga olmayapti. Kimdan so'radilaring? Sizlar noqonuniy qurlaring. Sizlarni ustilaringdan mana bugun yig'ilishda nima bo'ldi? Jinoiy ish ochamiz o'zlaringni ustilaringdan. Sizlar pajarni qotdi, yopgan sizlar hammalaring ertaga shtrafini to'laysizlar. Biz o'zi 30 milliondan 25 milliondan pul xarajat qilib qurgan bo'lsak, yana erta bizani ustimizdan prokuraturani ham chaqirishdi. Bugun prokuraturaga olasa ariza, mana shular hammasi noqonuniy qurdi, hammasiga chorasini ko'rasan deyishdi. Yana bizaga chora ko'rib, yana shtraf yozishsa, biz qanday to'laymiz? Qaysi birini qilaylik? Men masalan tavuq mahsuloti bilan shug'ullansam, kreditimni yopishga qiynalyapman. Har oyga men jo'jalarim sotilgan mahsulotlarni tayyorini yig'ib ola olmayapman bozordan. Shuning uchun o'zim sotgim kelyapti. O'zim mana shu mahsulotimni yechishtirib, o'zim sotgim kelyapti. O'zimiz mahsulotni o'zimiz sotamiz. Ana o'shanda bozor arzonchilik bilan, to'g'rimi? Olib sotarga bergan. Olib sotardan men pulimni qaytarib ola olmayapman. Pulimga borsam, bizlar ham nasiyaga sotganmiz deyishyapti. Bir yerda ularniki ham to'g'ri, nasiyaga sotgandir. Lekin men unga aybdor emas-ku, menga bank kutmaydi-ku. Har oyda men o'sha bankni kredit foizlari bilan savdo pulini topshiraman. Har oyga 5 milliondan bankka. Qanday to'lay, qanday qilay? Mana hozirda biz agar joyimizni buzsa, biz shuncha tadbirkor, 22 ta tadbirkor oilasini qanday boqadi? Yana 30 milliondan bir xilla qarzga olib qurdirgan. Shunday qarz olib, nasiya olib, mana aytinglar, gapiringlar. Gapiringlar, aytinglar. Hammasi. Erkaklarimiz gapirishadi. Tadbirkor, men 35 yillik tadbirkorman. 35 yildan beri ishlayman. Shu do'konim yo'q edi, birovda do'konlarda ijara to'lab turardim. Shu mana shu oldimizda ikkita do'kon, chiroyli do'kon bordi. Biz ham shularga o'xshab chiroyli, akkuratni turaylik. Issiq kelyapti, yoz kelyapti. Yomon mahsulot bo'lmasin, buzilmasin, sifati yaxshi bo'lsin degan maqsadda chiroyli do'konlar qurdik, konditsionerlar qo'yib, chiroyli qilib turamiz deb o'zimiz uchun harakat qildik. Endi hokim bobomdan iltimos qilyapmizki, bizga shu ruxsat bersinlar, biz shu do'konlarda chiroyli qilib, elga xizmat qilaylik debmiz. Joyimiz qolsin debmiz. Boshqa nimamiz yo'q. Yomonligimiz yo'q, faqat biz hokim bobomdan iltimos qilamiz. Joyimiz qolsin. Bizga shu shartnoma qilib bersinlar. Biz to'laymiz, nalogi bormi, ijarasi hamma narsasiga biz rozimiz. Faqat bizga farmoyish bersinlar, bizga faqat ruxsat bersinlar, biz shu yerda savdomizni qilaylik. Bir xil qilganmiz, chiroyli qilib. Yomonligimiz yo'q. Shunday. Bir xil qilib chiroyli qilib qildik do'konlarni. Biz hech kimga yomon niyatimiz yo'q. Faqat biz iltimos qilyapmiz, joyimiz qolsin. Bo'ldi, shu boshqa nima ham derdik. Короче, hammani jinoiy ish ochiladi debdi-da. Shu buzmayman debsanlar, bu davlatga qarshi narsa deyapti. Davlatga qarshilik qilyapsizlar, o'zlaringizlar jinoiy ish ochiladi agar ustimizdan qirg'ilib. Qarshilik bo'lmasa nima? Birinchi kundan ko'rdilar-ku, o'zlar birinchi kuni ham keldilar. Innamay ketdilar. Biz yengil konstruktor qurdik, to'g'rimi? Lekin necha yildan beri bozor hududida g'ishli joy yo'q edi. G'ishli qilib mana peshanamizdan g'ishli qilib, qattidan bozor kundan kirib so'radim. Mani ham buzilgan o'rnim bor, 2016 yil do'konim buzilgan, hali manga yer kompensatsiya sifatida berilgani yo'q. Mana 4 yildan beri man hokimiyatga, arxitekturaga, kadastrlarga murojaat, hozirgi kunda ham man murojaat qilib boryapman. Lekin manga kompensatsiya sifatida yer berilgani yo'qda, hozir mana qurishyapti. Qani bizaga mana shu yerdan bozor hududidan beringlar desa, yo'q, u boshqa odam, u kattani odami, u anaqdan kelgan, biz hech nima deyolmaymiz degan gapni qilishdi. U qanaqa tushunchali odam ajratilayotgan bo'lib ketdimi? Prezidentimiz shu murojaatlarimiz eshitsinlar, bizaga yordam qilsinlar, kelib tekshirishsin. Jizzaximiz umuman bespredel bo'lib ketdi. To'g'risida kimga aytdik dardimizni? Kimga mana hozir kimga aytdik? Tadbirkor, masalan, men shaxsan men bo'laytirgan bo'lsam, 3 ta MCG firmam bor. 2-tasi bozorda, bittasi 100 o'rinli bog'cha quraytiruvdim. U yerda qurilishimga ketsam, bu yerda darro telefon qilishadilar, butkalar buzib tashlayapti, mayda-chuydalaringiz olib tashlayapti deb. 2-3 marta 200 kilolab tavuqlarimiz sasib qoldi. Svitlari uchirib tashladilar. Svitni pulini to'lasak, hamma sharoitini vaqtida qilsak, lekin tadbirkor qiynalib ketdik. Qilib beramiz dedi. Bu vaqt talab qiladi. Bizning ishimiz vaqtni kutmaydi. Tavuq sog'ot kuni bilan belgilangan narsa, o'sadi. U kun sayin kuta, u 40 kun bo'ldi. Bular bizga 40 kun emas, biz 3 yildan beri murojaat qilamiz. Hokim necha almashyapti, bozor qum almashyapti, qibiramiz debdi, lekin bizga natija kerak. Biz vaqt bo'ldi o'zi.
Vaqt tugadi, qayerga boramiz? 7 mingta jo'ja kutib tura olmaydi 1 yilda. 6 oydi. Suv ishimiz kerak, qayerga sotamiz endi uni? Mana bugun kuni bilan 500 ta sarson ko'chada. Yerlarda tashqarda yotdi tavuqlarimiz. Chunki joyimiz yo'q. Joyimiz yo'q. Hozir mana svitni tushirib tashaganlar. Svit mana men noyabr, dekabrda ham savdo qilib yotuvdim. Yangi yilda yanvarda ijara qildilar. Hozir mana necha kun bo'ldi svit yo'qligiga? 10 kundan beri svit tashgan. Bunda nima bo'ladi o'zingiz bunday o'ylatib turing. Tadbirkor qanday biz rivojlanamiz? Hammamiz davlatdan kredit olib, hech narsa qilmayapmiz deyshepti. Lekin bizni savdo qilishga qo'ymaganligini o'zi bir narsa emasmi? Biz mahsulotimizni sotishimiz kerak. Tadbirkorlikdan. Qayerga boraylik? Tadbirkorlikdan ham savib ketyapmiz. Intilayotgandik oldinga-da. 2-ta 3-ta intiji ochib intilayotgandik. Ballarimizcha hammasini tadbirkorlikka rivojlantirayotgandik. Savib ketyapmiz-da tadbirkorlikda. Bizga yordam berishlarini so'raymiz. Bizga prezident boshqa hech narsa aytmaydi. Yordam berishlarini so'raymiz. Hokim bog'iga ham iltimos qildik. Bizga yordam bering. Tegimmen, prosta tegimmen bizga bo'ldi. Joyimiz bo'lsin, tegimmen deyapmiz. Yo'q, biz o'sanlar deyapti. Jinoiy ish ochamiz deydi. Biz 35 million pulni uyimizda turgan mashinamizni sotib o'klayapmiz-da bu yerga. Bizga 1 sin, 1000 sin ber, 10 ming ber, banga paloncha narsa ber deyotganimiz yo'q unga. Prosta bizga tiyinishmasin, bo'ldi. Mol xotim holimizni sotib turib, mana shaka urdik. 35 million pul bayram odamlar uchun hech narsa emas, lekin oddiy xalq uchun bu juda katta summa. Qanday tushunadim buni bilmadik. Chunki biz juja olamizmi, yemda iltimos qilamiz. Nasiyaga berib tur, jujamni chiqarib sotib beraman deb. Lekin yemchiga rahmat, beradi, 100 milliongacha beradi nasiya. Biz uni sotib sirasi olib bormasak, bu ikkinchi safarga yemni bermaydi bizga. Sen nima dedi? Ahmoq qilyapsan meni. U ham tadbirkor. U ham tadbirkor. Uni ham bo'g'amiz. Biz ham biz hammamiz bir-birimizga bog'liq chambarchas narsa biz. Shunday, to'g'ri. Oddiy bozor nechta jujaga bog'liq, yemga bog'liq, hamma narsaga bog'liq narsa. Hozir mana shu 20 ta tavuqchilar qiynalib ketyapmiz-da. Mana sarsonda yuribmiz, ko'ryapsiz-ku. 2 yildan beri. Sarsonda. Mana 1-2 gacha yuramiz bozorda, ketmay.